Komplekt ekan, o'rtoqlar, розовый. O'zimni anu turk seriallaridagi героиня dek his qildim. Uzukchalar, buni детально qarasanglarchi, o'rtoqlar, qanaqangi chiroyli. Buni даже yechmayman, manimcha. Bu shunaqa konsilerimda bundoq qiladigan спонжик, тональный ni singdiradigan спонжик, pudralarga ishlatiladigan mana bunaqa спонжик. Bundan yana ikkita bor, qora rangidan. Mani eng yaxshi ko'rgan rangim bu qora, aytgancha, o'rtoqlar. Qaranglar, yana shuncha кисточка berib yuboribdilar, o'rtoqlar. Qizlarga ayniqsa juda ham kerakli narsa deb hisoblayman. Qaranglar, кисточка larni mana shunaqa qilib yuvadigan narsa. Orqasida mana shunaqa липучка lari bor, любой joyga bundoq qilib yopishtirib qo'yib, bundoq qilib yuvib ishlatsanglar bo'ladi. Manga shaxsan juda ham kerak narsa edi. Keyingisi qoshga mana shunaqa qalam surasizlarda, bitta tarafi bilan, ikkinchi tarafi bilan bundoq qilib растушёвка qilsanglar, nozik bo'lib turadi qoshinglar, прям bo'yab olganlar bo'yab. Keyin ahamiyat beringlar, o'rtoqlar, ularda kerakli детальный narsalar juda ham ko'p. Bu mana misol uchunda sal tortib kipriginglarni bo'yaysizlar, shunda mamtinglar chaplanib ketmaydi. Lab bo'yog'i qilib ham ishlatsanglar bo'ladi.